Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat tibbiyot instituti odam anatomiyasi va o'xta kafedrasining mudiri dotsent Husanov Erkinjon bo'laman. Bugungi mavzuimizning mavzusi bosh miya juftliklarining funksional anatomiyasini ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Mavzu maqsadi bosh miya juftliklari. Bu latin tilida nervus kraniyal deb atalsa, ular bosh miya ustunidan 12 juft bo'lib ajraladi va bosh miyaning asos qismidan chiqadi. Ularga quyidagilar kiradi. Birinchi bosh miya juft nervi nervus olfaktorius, bu hidlov nervi. Ikkinchi nervus opticus, kuruv nervi. Uchinchi nervus oculomotorius, ko'zni harakatga keltiruvchi nerv. To'rtinchi juft bu nervus trochlearis, haltak nervi. 5-chi juft nervus trigeminus, 3 shoxli nerv. 6-chi juft nervus abducens, ko'zni uzoqlashtiruvchi nerv. 7-chi juft bu nervus facialis, bu yuz nervi. 8-chi juft bu nervus vestibulo cochlearis, dahliz chig'anoq nervi yoki eshituv muvozara nervi deb ham ataladi. 9-chi juft bu nervus glossopharyngeus, til halqum nervi. 10-chi juft bu nervus vagus, adashgan nerv. 11-chi juft bu nervus accessorius, qo'shimcha nerv va 12-chi juft bu nervus hypoglossus, ya'ni teri osti, til osti nervi. Bugungi mavzuimizning rejasi quyidagicha bo'ladi. Demak, birinchisi bu hidlov nervini ko'rib chiqamiz. Nervus olfaktorius, keyin kuruv nervi, nervus opticus, nervus oculomotorius, nervus trochlearis, nervus trigeminus hamda nervus abducenslarni ko'rib chiqamiz. Keyingisi ikkinchi qismda sizlarni e'tiboringizga havola etamiz. Bosh miya juft nervlari. Demak, ular periferiya nerv sistemasiga kirib, birinchi va ikkinchi juft bosh miya nervlari hid, bilov va nervus olfaktor hamda kuruv nervi, nervus opticus bosh miyaning oldingi miya qismidan taraqqiy etadi. Qolgan bosh miya nervlari esa to'liq holda orqa miya nervlariga mos kelmaydi. Har bir nerv orqa miya nervlarining oldingi ildizlaridan yoki orqa ildizlarini eslatadi. 3-chi, 4-chi, 6-chi, 11-chi, 12-chi juft bosh miya nervlari orqa miyaning oldingi ildizlariga mos keladi. 5-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi juft bosh miya nervlari orqa miyaning orqa ildizlariga mos bo'ladi va bu nervlar tarkibiga tugunlar bo'ladi. Bosh miya juft nervlarining tarkibida orqa miya nervlariga o'xshash quyidagi o'zaklar bo'ladi. Demak, orqa miya juft nervlar o'xshash o'zaklar bo'ladi deb eslatamiz yana takror. Bu birinchisi somatik sezgi o'zaklari, ikkinchisi somatik harakatlantiruvchi o'zaklar, uchinchisi vegetativ o'zaklar. Ular o'z navbatida vegetativ o'zaklar visceral sezgi o'zaklaridan hamda visceral harakat o'zaklaridan hosil bo'ladi. Somatik sezgi o'zaklari bosimi, harorati, tovush to'lqinlarini yoki nurni qabul etib, 2-chi, 5-chi, 7-chi juft bosh miya nervlarining tarkibida bo'ladi. Somatik harakatlantiruvchi o'zaklar esa 3-chi juft, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 9-chi, 10-chi, 11-chi va 12-chi juft bosh miya nervlarining tarkibida bo'ladi. Visceral sezgi o'zaklar ichki a'zolardan og'iz va burun bo'shliqlaridan sezgini qabul etib, 1-chi, 5-chi, 9-chi, 10-chi juft bosh miya nervlari esa tarkibida bo'ladi. Visceral harakatlantiruvchi o'zaklar ichki a'zolar devorlaridagi qon tomir devoridagi shilliq silliq mushaklarni, yurak mushaklarini va bezlarini innervatsiya etsa, 7-chi, 9-chi, 10-chi juft bosh miya nervlari esa o'shalarning tarkibida bo'ladi. Bosh miya juft nervlari quyidagi guruhlarga bo'linadi. Bu birinchisi, birinchi juft bosh miya nervi bu visceral sezuvchi nerv bo'lib hisoblanadi. Ikkinchi guruh somatik sezgi nervlari bu ikkinchi, 8-chi juft bosh miya nervi,
Çünkü somatik hareketlendirici nervler bu. Üçüncü, dörtüncü, altıncı, onbirinci, onikinci cüft boş miye nervler kısımlar. Ve dörtüncü grubu bu aralaş nervler kısımlanadı. Onlara beşinci cüft, yedinci cüft, dokuzuncu cüft ve onuncu cüft boş miye nervleri kıradı. Bugün maruzamızın asosiy maksadı bu. Birinci cüft nervden altıncı cüft nervgeçe sizlere havalı yetiş. Birinci cüft nervimiz bu, xidlov nervi. Nervus olfactorius yukarıda isladı ütkemizdek bu somatik sizgi nervlerden biri hisoblanadi. O burun boşluğunun xidlov sohasının şıllık perdasida joylashgan xidlov hujayralarining markaziy o'simtalaridan iborat. Ular 15 ta 20 tacha ingichka xidlov nervlarini hosil qilib, alvursiman suyagining ilma teshik plastinkasi, ya'ni lamina cribozadan o'tib, xidlov piyoschasi, bulbus olfactorius, ya'ni bosh miyaning yarim sharida shu sohada tugaydi. Ikkinchi bosh miya juft nervimiz bu kuru nervi, bu ham sezuvchi nerv hisoblanadi. Nervus opticus, tur ko'z olmasining tur pardaning kurdok sohasida ganglios hujayralarining aksonlari to'plamidan hosil bo'ladi. Nerv tomirli va oqlik pardani teshib o'tib, ko'z qismi sohasida, ya'ni ko'z kosasidan kuru nerv kanali orqali kanal ichi qismi kalla bo'shlig'iga, ya'ni kalla ichi qismiga o'tadi. Miya tubida ikki tomondan kelayotgan nervlar bir-biriga yaqinlashib, o'zaro to'liq bo'lmagan kesishma, xiyazma optikum hosil qilib, kuru traktiga o'tib ketadi. Mana bu yerda o'sha slaydlarda rasmlar keltirilgan. Aytgan juft bosh miya, keyingi juft nervimiz bu 3-chi juft bosh miya nervi. Ko'zni harakatlantiruvchi nerv, nervus oculomotorius. Bu aralash nerv hisoblanadi. Faqat harakatlantiruvchi nerv tollaridan hosil bo'lyapti. Bu nervning ikkita o'zagi bo'ladi. Vamsman chuqurchamizda birinchi o'zagi bu somatik o'zak harakatlantiruvchi nukleus motorius, ikkinchisi parasimpatik o'zak bu qo'shimcha o'zak, nervus nukleus accessorius nervi oculomotori bu miya vamsman chuqurchasining o'sha o'rta miya qismiga to'g'ri keladi. Bu o'zaklar bosh miya oyoqchalarida pedinsikul cerebral sohasida joylashadi. Ko'zni harakatlantiruvchi nerv tolalari miya oyoqchalarining ichki yuzasi sohasidan chiqadi. Nerv kalla suyagining ichki yuzasidan ko'z kosasiga ustki tirqish, ya'ni fissura orbital superior orqali o'tadi. Ko'z kosasining ichida nerv ikki shoxga ajraladi. Birinchisi bu yuqorigi shox ramus superior, tarmog'i bu musculus rectus oculus superior va musculus levator palpebral superior mushaklarini innervatsiyalaydi. Ikkinchi tarmog'i pastki tarmog'i ramus inferior esa musculus rectus oculi medialis hamda musculus obliquus oculi inferior mushaklarini innervatsiya etadi. Nervus oculomotorisning parasimpatik tolasi pastki tarmoqdan ajralib, kiprik tugunini ganglion ciliarini tashkil etishda qatnashadi. Tugunga chiqqan parasimpatik tolalar ko'z qorachig'ini toraytiruvchi mushak musculus sphincter papillae va kiprikli mushak musculus ciliarislarni innervatsiya etadi. 4-chi juft bosh miya nervi bu g'altak nervi, nervus trochlearis. Bu g'altak nervi harakatlantiruvchi maxsus harakatlantiruvchi nerv tolalaridan tashkil topgan. Bu nervda somatik harakatlantiruvchi o'zak mavjud bo'lib, miya oyoqchalarida joylashadi. Nerv tolalari 4-chi qorinchaning dorsal sohasidagi yuqorigi yelkani vellum medullari superior sohasidan miya oyoqchalarining tashqi yuzasidan chiqib, ko'z kosasiga yuqoriga tirqish fissura orbitali superior orqali o'tadi. Ko'z soqqasining yuqoriga qiyshiq mushagini musculus obliquus oculi superiorni innervatsiya qiladi. 5-chi juft bosh miya nervimiz bu 3 shoxli nerv, nervus trigeminis. Bu boshqa bosh miya juft nervlariga, ya'ni yuqorida aytib o'tgan bosh miya juft nervlariga qaraganda nisbatan murakkabroq tuzilishga ega bo'lib, uning tarkibi quyidagicha bo'ladi.
Ya'ni uşoq nerv tarkibiga quyidagi anatomik tuzilmalar kiradi. Birinchisi nervning o'zaklari, nukleus, nerv trigeminis, ikkinchisi sezuvchi va harakatlanuvchi tolalari, sensorius va motorius, uchinchisi uch shoxli nervning tuguni ganglio nervi trigeminali, to'rtinchisi nerv stvoli yoki nerv ustuni trunks nervi trigemini, hamda beshinchisi nervning uch shoxli nervning uchta shoxi ya'ni tarmoqlari bu birinchisi ko'z nervi nervus oftalmica, ikkinchisi yuqori jag' nervi nervus maxillar va uchinchisi pastki jag' nervi nervus mandibular tashkil qiladi. Uch shoxli nerv aralash nerv bo'lib, sezuvchi va harakatlantiruvchi nerv tolalarini tashkil topadi. Nervda 3ta sezuvchi va 1ta harakatlantiruvchi o'zaklar bor. Sezuv o'zaklari bu yuqorgi sezuv o'zagi nucleus sensorius superior, orqa miya, ikkinchisi orqa miyaga yo'naluvchi o'zak nucleus tractus spinalis va uchinchi o'zagi o'rta miya sohasidagi yo'naluvchi o'zak nucleus tractus mesencephalicani tashkil qiladi. Uch shoxli nervning birinchi shoxi bu ko'z olma nervi nervus oftalmicus. Bu sezuvchi nerv hisoblanib, bu ko'z kassasining yuqoriga tirqish orqali orbita ya'ni ko'z soqqasini tark etadi. Fissur orbital superior va undan 3ta tarmoq ajraladi. Birinchi tarmog'i ko'z yosh tarmog'i nervus lacrimalis o'zi nomida aytib turibdi. Ko'z olmaning ko'z yosh apparatini nerv bilan ta'minlaydi. Ikkinchisi peshona tarmog'i nervus frontalis bu peshona soha terisini va shu soha mushaklarini yuzaki mushaklarini nerv bilan ta'minlaydi. Uchinchisi burun kiprik tarmog'i nervus nasociliaris va aralash tarmog'i hisoblanadi. Uch shoxli nervning ikkinchi shoxi yuqorgi jag' nervi bo'lib nervus maxillaris bu nerv kalla ichki bo'shlig'idan yumaloq teshik foramen rotundum orqali yo'nalib qanot tanglay chuqurchasiga o'tadi. Bu chuqurcha sohasida yuqorgi jag' nervining quyidagi tarmoqlari ajraladi. Bu birinchisi ko'z kassasining pastki nervi nervus infraorbitalis, ikkinchisi yonoq nervi nervus zigomaticus qanot tanglay chuqurchasi sohasiga ajralib, avvalgi nerv bilan birga ko'z kassasiga pastki tirqish orqali chiqib ketadi. Va uchinchi tarmog'i qanot tanglay nervlari bu nervus pterygia palatina deb nomlanib, qanot tanglay chuqurchasidagi tugun ganglion pterygia palatinani hosil qilishda qatnashadi. Shoxli nervning keyingi tarmog'i bu pastki jag' nervi hisoblanadi. Nervus mandibularis. Bu yuqorida aytib o'tgan ikkita shoxdan farq shundan iboratki, bunda aralash nerv tollari mavjud, ya'ni harakatlantiruvchi va sezuvchi nerv tollari mavjud bo'ladi. Pastki jag' nervi nervus mandibularis uch shoxli nervning uchinchi tarmog'i bo'lib, aralash nerv bo'lib, uning tarkibida uch shoxli nerv tugunidan chiqayotgan sezuv tolalari va 5-chi juft nervining harakat o'zaklaridan boshlanuvchi harakat tolalari bo'ladi. Bu nerv kalladan kalla bo'shlig'idan aval teshik foramen aval orqali chiqadi. Pastki jag' nervining sezuvchi tarmoqlari quyidagilar. Birinchisi bosh miya pardalaridan nerv bilan ta'minlanuvchi bu ramus meningeus, ya'ni bosh miya qattiq pardasi tarmog'i. Bu foramen spinozum teshigi orqali kalla bo'shlig'iga kiradi. Ikkinchisi luj nervi nervus buccalis. Bu lunj shilliq qavatini va terisini innervatsiya qiladi. Uchinchisi quloq chakka nervi nervus auriculotemporalis. Bo'g'im sohasidan o'tib, quloq oldi bezi orqali yo'naladi va chakka sohasi terisida oxirgi tarmoqlarga parchalanadi. To'rtinchisi tilning sezuvchi nervi nervus lingualis. Bu o'sha tilda mavjud bo'lgan barcha sezuvchi qismni innervatsiyalaydi va beshinchisi pastki alveolar nervlar nervus alveolaris inferior. Bu pastki jag'dagi tishlarni asosan innervatsiyalaydi. Keyingisi pastki jag' nervining harakat tarmoqlari. Bu birinchisi chaynov nervi nervus massaterica, ikkinchisi chakkaning chuqur nervi nervus temporalis profunda, uchinchisi yonoq qanotsimon nerv nervus pterygoideus lateralis,
Dördüncüsü içki kanatsıma nerv, nervus pterigoideus, medialis. Bunlar asosan osha pastki jag nervining harakat tarmoqlari bo'lib, asosan chaynov mushaklarini nerv bilan ta'minlab beradi va jag tilosi nervi, nervus meloptioideus. 6-chi juft bosh miya nervi, nervus abductens. Bu ko'z olmasini uzoqlashtiruvchi nerv, bu ham maxsus harakatlantiruvchi nerv tollaridan tashkil topgan. Bu nervda somatik harakatlantiruvchi uzak mavjud bo'lib, uning uzagi bosh miyaning Varolov ko'prigi sohasida nucleus motoris nervi abductens bo'lib joylashadi. Nerv tollari ko'prikning orqa chekkasidan chiqib, ko'z kosasiga yuqoriga tirqish orqali fissula beta supera orqali chiqib ketadi va kalla suyagini tark etib, bu nerv ko'z olmasining tashqi to'g'ri mushagini musculus rectus okulolateralis innervatsiya qiladi. Shu bilan mana bu yerda slaydlarda o'sha aytgan rasmlar ko'rinib turibdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.